Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga tutning foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Bolaligimizda kattalar tut pishig'i paytida bizlarni to'yib tut yeyishga undashar edi. Momomning aytishicha, urush yillarida bu mevaning qadri juda baland bo'lgan. Odamlarni qishning sovuq kunlaridan jon saqlab chiqishida uning mayizi qimmatli oziqqa sanalgan. Tut mevasi tarkibida 82.9-86.2% gacha suv, 10.9-12.7% gacha qand mavjud. Bu mevani quritib iste'mol qilganda shirasi yanada ortadi. Uning mayizida qand miqdori 73.129-83.71% ni tashkil qiladi. Bundan tashqari tut B, C, E, K, RR vitaminlariga boy. Odatda tut yangi uzib olingan holda yeyiladi, lekin undan shinni, sharbat, murabbo, kisel tayyorlanadi. Pishiriqlar ichiga solib ham iste'mol qilish mumkin. Shotut oq tutga qaraganda nordonroq bo'lsa-da, quvvat jihatidan aslo qolishmaydi. Qon bosimining ko'tarilishi, kam qonlik, ruhiy tushkunlik kabi kasalliklarni uning yordamida davolash mumkin. Shuningdek, shotut organizmdagi gormonal buzilishni to'g'rilab, ayollar kasalliklarini davolashda Klimaks davrida ko'p terlash, qizib ketish kabi noxush alomatlarni davolashda, yurak sohasidagi og'riqlarda ko'proq shotut yeyish buyuriladi. Oq tut tarkibida esa tabiiy antibiotik resveratrol mavjud. Bu esa uning ko'pgina surunkali kasalliklarni davolashga yordam berishini bildiradi. Shuningdek, an'anaviy tibbiyotda oq tut mevasidan kam qonlik, me'da, ichak xastaliklarini davolashda foydalaniladi. Bargi va yangi ochilgan kurtagi organizmda moddalar almashinuvi buzilganda yaxshi yordam beradi. Oq tut shinnisidan dorishunoslik sohasida habdori tayyorlashda foydalaniladi. Oq tut kaliyga boy, shu sababli uni ateroskleroz, taxiyokardiya, yurak tez urishi, yurak nuqsoni kasalliklarda tavsiya etiladi. Atigi 3 haftalik tutli parhez yordamida bemor nafas qisishi, ko'krak qafasidagi siquvchi og'riqlardan xalos bo'ladi. Yurak faoliyati tiklanadi. Qolaversa, oq tut yordamida yurak mushagining qisqarishi, quvvatining susayishini davolashda yaxshi natijalarga erishilgan. Shu bilan birga, tutni kasallikdan zaif lashib qolgan tez-tez grip, ORVI, o'tkir respirator virusli infeksiyalar bilan og'riydigan bemorlar iste'mol qilishi zarur. Tarkibida ko'p miqdorda fosfor bo'lgani bois, u aqliy faoliyat bilan shug'ullanadigan kishilar uchun koni foyda. Mevasi immun tizimini mustahkamlab, organizmni yuqumli kasalliklardan himoya qiladi. Ko'p iste'mol qilinsa, ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.